Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man Faris Abdurayevman. Sadi. Boss. Counter Strike 2 mi? Albatta. Ko'taryapman. Da, kuchli notebook-ku. O'zicha mana Asus laptopi O'zbekistonda yagona. Faqat shunaqasi faqat bizda bor. Kichkinarog'i ham bor, faqat Kiberuzda. Bizda eng kattasi. Hafiz va Jahon etishi mumkindir. Gap hajmda emas, gap kim ishlatayotganda. Lekin bu yerda gap aynan hajmda. Har doimgidek dizayndan boshlasak. Mana bu dizayn elementlari esingizda deb o'ylayman. Shaffof va qora rang notebook sotib olayotganingizda ichida 2 ta bo'ladi. Lekin o'zingiz 3 ta printerda ham buni chiqarib olsangiz bo'ladi. Buni o'lchamlarini esa Asusning saytidan olsangiz bo'ladi. Esingizda bo'lsa, oldingi Asus Scar'da ham bunaqa narsa bor edi, lekin uni chiqarib olish sal qiyinroq. Bunda esa shunchaki ko'tarasiz bo'ldi. A unda orqaga tortib, keyin ko'tarish kerak edi. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, dizayni menga yoqdi va yana bitta yoqqan narsasi, oldingi skarda agar esingizda bo'lsa, barmoq izlari qolib ketardi, xuddi dog' yoki kir bo'lgandek. A bunda bo'lsa, bunaqa emas. Ekran paneli ham juda ingichka, lekin web kamerasi tepaga bo'rtib chiqqan va yana shuni aytish kerakki, bu qirra qalinligiga ta'sir qilmagan. Aytgancha, bu noutbukni bitta barmog'ingiz bilan ham ochsangiz bo'ladi. Notebook avvalgisiga qaraganda kattaroq va qalinroq. 2 ta USB Type A porti, 1 ta USB Type C quvvatlash funksiyasiga ega port va 1 ta oddiy Type C port. HDMI, Ethernet va quvvatlash portlari mavjud. Ha, aytgancha, bu yerda mini jack porti ham bor. Va menga yoqqan yana bitta tomoni bu klaviaturasining bosilishi. Notebook katta bo'lgani uchun klaviaturaning yonida numberpad ham sig'gan. Lekin 16 dyumlik notebookda klaviaturaning yonida numberpad yo'q edi va numberpad touchpadga o'tkazilgan edi. RGB yoritish tizimi har xil yoritish uslublari bilan juda chiroyli ko'rinadi. Bu yoritish RGB aurada ishlaydi va unda har xil rejimlari bor. Notebook gabaritlari juda ham katta, qalin va og'ir. To'g'ri, buni tushunsa bo'ladi, chunki bu noutbukki ichida birlashgan narsalar ko'pincha PC-larda ham yo'q, lekin olib yurishga baribir ham noqulay. Displeyga to'xtalsak, bu yerda ROG Nebula displeyi QHD versiyasi. Bu yerda 16:10 nisbatdagi 18 dyumlik 240 Hz'lik katta displey. O'zi ko'p o'yin o'ynaydigan odamlar biladi, ROG Nebula bu juda ham sifatli displey va u aynan gamerlar uchun chiqarilgan. Bu displeyning javob berish vaqti, ya'ni response time juda ham qisqa va u 3 ms ni tashkil qiladi. MS ning ma'nosi bu movement speed emas, balki millisekund. Bu bitta pikselning o'zgarishi uchun ketgan vaqt. Displeyning javob berish vaqti qancha kam bo'lsa, bu shuncha yaxshi degani. Bu o'yinlarda juda ham asqotadigan narsa. Bu display Dolby Visionni qo'llab-quvvatlaydi va o'zi umuman olganda Asus noutbuklarida o'yin o'ynasangiz, masalan, qanaqadir chiroyli manzarali o'yinlarni o'ynaydigan bo'lsangiz, xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham ranglarga e'tibor berasiz. Rang chiqazib berishiga e'tibor berasiz. Ana endi ishlab chiqarish kuchiga o'tamiz. Ahem.
Bunga Intel Core i9 13980HX, ya'ni 13-avloddagi protsessor o'rnatilgan. Turbo rejimda 5 GHz gacha chiqa oladi. Tezkor xotirasi 64 GB'lik DDR5 va doimiy xotirasi 4 TB gacha yeta oladi. Ya'ni variantlari bor 4 TB gacha. Video kartasiga keladigan bo'lsak, bu yerda Nvidia GeForce RTX 4090 16 GB'lik VRAM o'rnatilgan. Hozirgi paytdagi eng zo'r top video karta. Agarda video kartalar qanaqa ishlashini bilmasangiz, mana bu videoda ko'rsangiz bo'ladi. Sadiq aka, Ostana RTX 4090 eng kuchli video kartami? Men aytdim-ku, shunaqa deb. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu yerda video kartani alohida sovutish uchun alohida maxsus tizim bor. O'sha video karta ishlab chiqaradigan 175 wattlik issiqlikni sovutib yuborish uchun, ya'ni issiqlikni chiqarib yuborish uchun bu yerda Intelligent Cooling System degan sovutish tizimi bor. Endi gaming notebook bo'lgandan keyin sovutish tizimini ham yaxshilab yasash kerak-da albatta. O'zi shu talabga javob berish uchun video kartani ichida va protsessorni ichida maxsus Conductanaut Extreme degan suyuq metaldan foydalanishgan. Suyuq metal nimaligini bilasizmi? U anu Terminator 2-chi qismida erib ketib, yana yig'ilib oladigan bitta mahluq bor edi-ku, robot. Ana o'sha suyuq metal deyiladi. Qanaqa ishlashini bilmasangiz, izohlarda yozib ketinglar, alohida video chiqaramiz. Bu protsessordan va video kartadan issiqlikni osonroq chiqarib yuborish uchun yordam beradi. Va undan tashqari bu safar ana shu sovutish tizimi ko'proq maydonni egallagani uchun, ya'ni ko'proq joyini sovutgani uchun avvalgiga qaraganda 92-23% ga foydaliroq, ya'ni natijasi yaxshiroq. O'zi issiqlikni chiqarib yuborish uchun jami 7 ta quvur mavjud bu yerda. Ya'ni ko'proq joydan issiqlik chiqib ketgandan keyin, ya'ni chiqib ketish uchun ko'proq joy bo'lgani uchun bu ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi kompyuterni tezroq sovishi uchun. Gapirishga-ku gapirdingiz, Tesla'ni o'tkazmaysizmi deb qolishingiz mumkin. Albatta, har doimgidek test o'tkazamiz, lekin aslida bu video karta eng zo'r bo'lgani uchun, ya'ni 4090 undan zo'ri yo'q. Uni test qilishni ham hojati yo'q edi, chunki hamma yerda Tesla bilan, har xil Tesla bilan to'lib ketgan internet. Lekin baribir biz ham bunda CSGO o'ynab ko'ramiz. O'ynab ko'ramiz dedimmi? O'ynab bo'ldi. Yuqori sozlamalarda 400 FPS ni ko'rsatyapti CSGO'da. Oxirgi marta qattiq 400 FPS ko'rganmi o'zi bilmayman. Call of Duty ni ham o'ynab ko'rdik deyishim mumkin edi, lekin Artur uni ustanovka qila olmadi bu yerga. Arturga izoh qoldiringlar va albatta Cinebench va Geekbench test natijalari sizlarga. Hozirgi paytda Cinebench va Geekbench natijalariga uncha ishonish mumkin bo'lmasa ham, baribir kimgadir ular muhim. Mana batareyaga keladigan bo'lsak, batareya mancha uncha quvontirmadi. Chunki 90 watt soatlik batareyada agar mana 0 dan 100% gacha quvvatlantirib qo'ysak va quvvatlagichdan chiqarib yuborsak kompyuterni 7,5 soat video ko'rishga yetdi. Agarda 330 wattlik quvvatlagichni tiqib qo'ysak, 0% dan 50% gacha 30 daqiqada to'ldirib beradi kompyuterni. 330 wattlik quvvatlagichni esa kompyuterga tiqib qo'ysangiz 0% dan 50% gacha atigi 30 daqiqada chiqarib beradi kompyuterni. Ammo ushbu quvvatlagichni ko'tarib yurish juda ham noqulay. Juda ham. Shunaqa edi. Lekin mana standart quvvatlagichi og'ir, lekin kompyuterni ichidan shu u joylarga ko'tarib yurishingiz uchun yana bitta quvvatlagich chiqar ekan. Type-C asosida. Ana uni bemalol ko'tarib yursangiz bo'ladi. Uni quvvati qancha desangiz, u 100 watt va 0 dan 100 gacha qanchada quvvatlantiradi? Bilmaydi Artur. Uni quvvati qancha deb so'rasangiz, 100 watt. Karnaylarga keladigan bo'lsak, bilmaganlar uchun karnay bu kolonka degani, ular bu yerda 4 ta va ular Dolby Atmos tizimini qo'llab quvvatlaydi. Xullas, to'g'risini aytsam, menga yoqdi, mana eshitib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu nima degani? Kino, musiqa yoki balobatlar, ya'ni nimadirlarni ko'rayotganingizda sizga qo'shimcha hech qanaqa speaker kerak bo'lmaydi. Bo'lmasam bilasizlar-ku, ba'zi bir noutbuklarda karnaylari umuman anu g'idirlab, shtirlab chiqadi. Yoniga speaker qo'ymasangiz umuman ishlatib bo'lmaydi. Bu yerda esa unaqa emas. Har safar Technoplov videolarida masalan, eski modelda, mana eski Asus o'tganimizda, u ana o'sha payt eng zo'r edi. Undan keyin mana bu chiqib qoldi, qo'limizga tushib qoldi, endi bu eng zo'r. Shunaqa qilib keyingi vipsklarda undan ham zo'rlar chiqib kelaveradi shekilli. O'zi qani umuman olganda bundan kuchli laptoplarni bilasizlarmi? Agarda bilsanglar, izohlarda yozib ketinglar.
balki ularni ham ko'rib chiqaramiz. Undan ham kuchli laptop deyotganimda alohida yasalgan laptop emas, mana shundoq do'kondan tayyor ko'rinishda sotiladigan laptoplarni aytaman. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Kichkinaroq ham bor, faqat Kiberuzda. Bizda eng kattasi. Lekin bu yerda gap aynan hajmda. Bu o'xshamadi, boshqatdan.